Bilaman, siz ham balon qidiryapsiz, lekin qayerdan olishni bilmayapsiz. Sizlarga Avtomaximus do'konimizdan taklif qilaman, sababi sizlarga yoqadigan 2-3 xil afzallik taraflarimiz bor. Birinchi afzallik tarafi bizani assortiment. O'zinglar bilasizlar, Imperial, Max Cruise, Mustang brendlarimiz bor bizada. Juda ham sifatli, sizlarga to'g'ri keladigan. Agar bu brendlarni hali ko'rmagan bo'lsanglar, bizani Instagram profilimizga o'tib bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Ikkinchi afzalligi razmer assortimenti. Bizani do'konimizda bemalol Matizdan boshlab Furagacha balonlarni topsanglar bo'ladi. Hozirgi yangi chiqayotgan Xitoy brendlari elektromobillarga ham bemalol hammasiga razmerlarimiz bor. Uchinchi, to'rtinchi sababni bitta qilib aytib o'taman. Eng shirin joyga keldik. O'zinglar bilasizlar, Farhadskiy sergelilarga borganda joylarga juda ham odam qiynaladi. Shuni yechimini biza qilib, sizlarga yengil bo'lsin deb joylarimizni keng, katta qilib qo'yganmiz. Bemalol mashinani qo'ysanglar bo'ladi. Agar ishinglar chiqib, ketishinglar kerak bo'lsa, mashinani qoldirib ketsanglar, bizada katta parkovkamiz ham bor. Mashinani shu yerga qo'yib turamiz. Yana bitta osonlik tarafi, установка балансировка shuni do'konimizning tagida bo'ladi. Siz ichkarida choy-poy ichib o'tirguninglarcha biz mashinani chiroyli qilib bitirib beramiz. Kommentariyaga o'zinglarning mashinani yozib qoldiringlar, biz sizlarga necha pulga baloninglar aylanishini yozib qoldiramiz.